Buxoro shahridan xonadon xarid qilishni rejalashtirayotgan bo'lsangiz, Rohat turar joy majmuasidan xarid qiling. Nima uchun deysizmi? Hozir sizga buni bir nechta sabablarini aytib o'taman. Rohat bu 9 qavatli noyob fasadga ega, shahrimizdagi eng qulay lokatsiya, Yangi O'zbekiston bog'ining yonginasida joylashgan turar joy majmuasidir. Xonadonlar shovqin o'tkazmaydigan 5 kamerali 6500 rusumli Akfa Plast deraza romlariga ega. Xonadonlarni 100% qonuniy kuchga ega shartnoma asosida xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Xonadonlar 36 metr kvadratdan 86 metr kvadratgacha, bir xonali xonadonlardan 3 xonali xonadonlargacha qurilyapti. Istalgan xonadonni boshlang'ich to'lovi bilan 24 oyga bo'lib to'lash orqali xarid qilishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun savdo ofisimizga tashrif buyuring.